vaqt ketdi. To'g'rimi? Viktor ichimlik olib kelgani ketdi. Ketdik birga raqsga tushamiz. Yo'q, Viktor bilan seni oldingi bormaymiz. Senga nima bo'ldi o'zi? Burga tepdimi? U durumstrangdan. Sen bizni raqib bilan do'st tutinding. Raqib bilan? Shunaqami? Unda kim dastxa so'rab yurganida? Ustiga ustak musobaqaning maqsadi xalqaro afsungarlik munosabatlari, do'stona aloqalar. Buni nimasi yomon? Uni xayolida faqatgina do'stlik emas. Meni raqsga taklif qilasanmi yoki yo'qmi? Yo'q. U sendan foydalanyapti. Qanday xat deysiz? Men o'zimni himoya qila olaman. Bunga shubham bor. U sendan kattaroq. Nima? Hali shunaqa deb o'ylaysanmi? Ha, shunaqa o'ylayman. Balki sen yechimini ham bilarsan. Gapir. Keyingi safar yaxshisi dadilroq bo'l. Qolganlardan oldin meni taklif qil. So'nggi soniyaga qadar kutib o'tirma. Bilasanmi? Kechirasan-ku, albatta, lekin bunga umuman aloqasi yo'q. Gari. Qayerda eding? Shart emas. Borib uxlay qol. Yosh kattalashgan sari injiq bo'lib boryapti. Ikkalangiz ham Ron hammasini rasvo qilding. Unga nima bo'ldi?